Assalomu alaykum, hamyurtlar. Yana komplektlarimiz tayyor bo'ldi. Bu safar sal g'ildironni yengilroq qildik. Taka diska qilib, mana chiroyli qilib. Hop, qaysi biri chiroyli chiqqanini kommentda yozinglar. Narigimi, bumi? Bu 15 kilodan keldi? Ha. 15 kilodan kelyapti har bir donasi. Hop, yana chizellarimiz bor. Mana 17 talikka, 15 talikka, hop, 8 talik, 9 taliklarga, 7 talikka, seplikka chizellarimiz bor. Aloqaga chiqaverasizlar. Hammaniga rahmat. Mana sizlarni qo'llab-quvvatlashinglar bilan mana YouTube orqali 1000 ta obunachi bo'ldik. Hop, mana obuna bo'linglar, layk bosinglar, kommentariy yozinglar. Hamma kommentariyalarga iloji boricha javob qaytarolmadik, lekin o'qib chiqamiz hammasini. Xo'sh, 1000 ta bo'ldik. Mana nima deyish mumkin endi? Hammaniga rahmat.